Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Urganch shahrimizda 4 qavatli binoni ikkinchi qavatida bir xonali kvartiramiz barcha jihozi bilan sotiladi. Bahosi 245 million so'm. Mo'ljal Narxoz instituti yanida. Har etajimizda 4 xo'jalik yashaydi. Kirish eshiklarimiz temir eshiklardan qo'yilgan. Bu yer kirgan yerimiz. O'ng qo'limizda sanuzeli. Sovuq suv, issiq suvdan muammo yo'q. Urganch shahrida joylashgan dom bu. Bu xonamiz kuxnya. Kuxnyamizdan barcha jihozlari qoladi. Aynalarimizni aytib o'tsam, barchasi zamonaviy akvariumlardan qo'yilgan. Bu xolodilnikimiz ham qoladi. Bu xonamiz katta zal joy, 3 metrga 5,5 metr. Bu xonamizdan barcha jihozi qoladi. Doğrumuzda ko'cha tomon balkoni. Hurmatli obunachilar, Ruslan Joy kanalida bu telefon nomerlarimiz ekranlarda yozilgan. 90 558 60 60, 93 740 60 00. Bemalol telefon qilaveringlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' omon bo'linglar.